Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Andijon viloyati Marhamat tumanidan to'rt bosh sigirlarimiz bor, sotiladi ekan. Pullari arzon, yengil. Saydillon xonadonida mana birinchi qoringa jigarlar, ikkinchi qoringa ekan qorasi. Bo'ylari 120 plusiga, buni ham 120 plusiga, ikkinchi qoringa jigarlar. Bir bunisi birinchi qoringa jigarlar, mana. Arqa holatlari. Mana jigarlar. Mana arqa holatlar pachka. Mana jigarlar. To'rt bosh. Bu birinchi qoringa bo'g'oz. Bu ikkinchi qoringa bo'g'oz jigarlar. Bular birinchi qoringa noldan sigir qilib olaman deganlariga. O'ta chiroyli xonajilar. Bu ham birinchi qoringa bo'g'oz. Bu sarig'imiz. 4 oylik bo'g'oz. 4 oylik bo'g'oz. Bunimiz 5 oylik bo'g'oz jigarlar. 5 oylik bo'g'oz. 5 oylik bo'g'oz. Mana bunimiz 6 oylik bo'g'oz. Bo'ylari 120 plyusga olaverasizlar. Ikkinchi qoringa. 6 oylik bo'g'oz bu. 5 oylik bo'g'oz. Mana shundan narxini aytib, 5 oylik bo'g'oz 19 million kami bor. Vodiy bo'ylab доставка si ichida. Novvosga o'xshaganimiz ham 19 million kami bor. Vodiy bo'ylab доставка si ichida deganlar. Bu 5 oyligimiz ham 16,5 million доставка si ichida vodiy bo'ylab jigarlar. Buni ham mana 4 oyligim xunajinimizni 16,5 million kami bor. Vodiy bo'ylab доставка si ichida.